Do'stlar, hozir Singapurda taksiga o'tirganman. Mana qaranglar. Hammasi Pokemon. Biratdan so'rasam, Pokemonga qiziqasizmi desam, Pokemonda ishlayman deydi. Nima qilasiz desam, eventlarda va kostyumlarga dizayn beraman deydi. Mana qaranglar. Mana shunda o'zi ham buni Pokemon beradi. Mana bu Yaponiyadagi kelgan ekan. $100 turar ekan, $100. Endi tasavvur qilinglar. Mana bular qancha turadi? Do'stlar, hozir menga 3 ta karta berdi. Pokemonning kartasini. Eng qimmati mana bu ekan. How much this one costs? Maybe about $5 also. $5. Yeah, around there. Yeah. $5 ekan. $5 turadi ekan. O'zbek pulida shu 60 ming, o'zimizda $5. Lekin yillar o'tib qimmatlashar ekan har doim. Men to'g'risi unaqa narsalar bilmayman, kartalarga qiziqmayman. Lekin kolleksiya uchun zo'r narsa ekan. Shunaqa gaplar. Singapurdan alangali salomlar do'stlar.